Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun siz bilan kimyoviy ajratish va konsentrlash fani bo'yicha quyidagi mavzu ajratish va konsentrlashning ekstraksion usullari bo'yicha darsimizni boshlaymiz. Dars rejasi quyidagilardan iborat. Birinchi ekstraksiya usulining mohiyati, ekstraksion jarayon turlari, ikkinchisi va uchinchisi ekstraksiyada qo'llaniladigan terminlardir. Ekstraksiya usulining mohiyati, ajratish va konsentrlashning istiqbolli metodlaridan biri ekstraksiyadir. Ekstraksiya bu suyuq va qattiq moddalar aralashmalarini ta'sir etuvchi erituvchilar yordamida ajratish jarayonidir. Ya'ni bu ikkita bir-biri bilan aralashmaydigan fazalarda moddalarni taqsimlash jarayonidir. Ya'ni ekstraksiya deganda moddani suv fazasidan u bilan aralashmaydigan organik fazaga o'tkazishini tushuniladi. Ekstraksiya quyidagi afzalliklarga ega. Ajratishning to'laligi va effektivligi, tanlab ta'sir etuvchanligi, ekstraksiyadan so'ng suvli eritmani undagi boshqa elementlar va komponentlarni aniqlash uchun foydalanish, ekstraksiyani avtomatlashtirish mumkinligi, ajratib olinayotgan moddani konsentrlash, rangning intensivligi va organik qavat rangining turi asosida ionlarni sifat va miqdori aniqlash mumkinligi va hokazolardir. Ekstraksiyani ko'pgina miqdori aniqlash metodlari, masalan, fotometrik, polarografik, xromatografik va hokazolar bilan uyg'unlashtirish, ya'ni bog'lash orqali ularning tanlab ta'sir etuvchanligi va sezgirligini oshirish mumkin bo'ladi. Albatta, ekstraksiya bu ajratish va konsentrlashning effektiv metodlaridan biri hisoblanadi. Ekstraksiya sezgirlikni, tanlab ta'sir etuvchanlikni va ekspresslikni oshirish imkoniyatiga ega bo'lgan ajratish va konsentrlash usulidir. Amaliy va nazariy masalalarni yechishda ekstraksion metodlardan ham foydalaniladi. Ekstraksiya bu suyuq va qattiq moddalar aralashmalarini ta'sir etuvchan erituvchilar yordamida ajratish jarayonidir. Ya'ni bu ikkita bir-biri bilan aralashmaydigan fazalarda moddalarning taqsimlanish jarayoni hisoblanadi. Endi fizikaviy ekstraksiya ajratib olinayotgan moddani bir fazadan, masalan, suyuq yoki qattiq fazadan suyuq ekstragent fazasiga ularning o'zaro bir-biriga tegishi natijasida o'tishidir. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, aralashmadagi moddaning suvli fazadan suyuq ekstragent organik fazaga ularning bir-biriga tegishi, ya'ni molekullar aro o'zaro ta'sir kuchlari yoki van der Waals kuchlari ta'sirida o'tishi jarayonidir. Ekstraksiya bunday ekstraksiya jarayonida kimyoviy reaksiya bormaydi. Fizikaviy ekstraksiyadan qaytarib aytaman, kimyoviy reaksiya amalga oshmaydi. Analitik kimyoning suyuqlik ekstraksiyasida ko'pincha bir faza suv, ikkinchisi esa organik erituvchi bo'lgan holni qo'llaniladi. Ekstraksion jarayon turlari.
ekstraksiyon jarayonlar 4 turga bo'linadi. Birinchisi oddiy ekstraksiya. Taqsimlanish konstantalari farqiga asoslanib, aralashma komponentlari bir marta ekstraksiyalanish bilan ekstraksiyon ajratish usulidir. Uni oddiy ekstraksiya deyiladi. Chunki bunda taqsimlanish konstantalari farqi albatta katta bo'lgan hollarda oddiy ekstraksiyadan foydalaniladi. Masalan, kamida 10 ning 3-chi darajasi va undan yuqori bo'lgan hollarda oddiy ekstraksiya yordamida ekstraksiyalash amalga oshiriladi. Ya'ni bir marta ekstraksiyalash amalga oshiriladi. Chunki bir martaning o'zida o'sha u yoki bu modda organik fazaga to'liq o'tish imkoniyatiga ega bo'ladi. İkincisi davriy ekstraksiya. Bu moddaning bir fazasining o'zidan erituvchining alohida qismlari bilan bir necha marta ekstraksiyalash jarayonidir. Ya'ni bunda taqsimlanish konstantalari farqi uncha katta bo'lmaganligi uchun bir marta ekstraksiya qilinganda u yoki bu modda to'liq organik fazaga o'tmaganligi tufayli uni yana yaratuvchining alohida qismlari bilan qayta-qayta ekstraksiyalash orqali to'la organik fazaga o'tkaziladi. Bunday jarayonni davriy ekstraksiya deyiladi. Uchinchisi uzluksiz ekstraksiya. Bu ikkala fazani aralashtirish bilan ekstraksiyalash jarayonidir. Bunda fazalarning biri harakatsiz bo'lishi kerak. To'rtinchisi qarama-qarshi oqim ekstraksiyasi. Bu ikkala fazaning qarama-qarshi harakati natijasida ekstraksiyalashdir. Demak, qarama-qarshi oqim ekstraksiyasi bu ikkala fazaning qarama-qarshi harakati natijasida ekstraksiyalash jarayonidir. Analitik kimyoda birinchi ikki turi, ya'ni oddiy ekstraksiya va davriy ekstraksiyadan foydalaniladi. Uzluksiz ekstraksiya va qarama-qarshi oqim ekstraksiyalari maxsus apparatlar, ya'ni ekstraktorlar yordamida amalga oshiriladi va texnologiyada ishlatiladi. Masalan, bunga yog' moy ekstraksiya usullarini keltirishimiz mumkin. Ekstraksiyada qo'llaniladigan terminlar. Ekstraksiyada bir necha terminlardan foydalaniladi. Demak, ular quyidagilardan iborat. Birinchisi, ekstraksion sistema. Bu ikkita o'zaro bir-birida erimaydigan suyuqliklar va ular orasida taqsimlangan moddalardir. Ekstraktor. Ekstraksiya o'tkazuvchi apparat, ajratish va ronkasi. Uchinchi ekstragent suyuq faza erituvchi yoki suvsiz erituvchidagi organik reagent eritmasi yoki suv fazasidan moddani ekstraksiyalash jarayoni uchun foydalanilgan erituvchilar aralashmasi. Bular uchalasini ham ekstragent deyiladi. Ajratiladigan aralashmadagi komponentning tabiatidan kelib chiqilgan holda erituvchining o'zidan ham foydalanish mumkin ekstragent sifatida yoki suvsiz erituvchidagi organik erituvchidagi organik reagent eritmasi yordamida ekstraksiyani amalga oshirish mumkin. Mana bu suvsiz erituvchidagi organik reagent eritmasini ham ekstragent deyiladi. Yoki suvsiz suv fazasidan moddani ekstraksiyalash jarayoni uchun foydalanilgan erituvchilar aralashmasi. Chunki bitta erituvchining o'zi u yoki bu komponentni to'laqonli organik fazaga o'tkaza olmaganligi uchun erituvchilar aralashmasidan ham ekstragent sifatida foydalanish mumkin ekan. To'rtinchi, ekstraksion reagent.
Kompleks hasıl kılıkçı reagent hem deyildi onu. Organik reagent kopunca. Ya ki ekstraksiyelendirgen tuzlar ya ki başka birikmeler hasıl kılıkçı reagent. Mesela nitrizonun uglerod 4 klorid'deki eritmesi ya ki oksikinalinin kloroformdaki eritmesi ekstraksiyon reagent bu aladı. Bunda misallarını juda ko'plab keltirishimiz mumkin. Suyultirilgan inert organik erituvchi uni suyultiruvchi ham deb ataladi. Ya'ni ekstragentning ekstraksion xossalarini yoki fizik xossalarini yaxshilash uchun ishlatiladigan erituvchi. Masalan, o'sha erituvchining zichligini, qovushqoqligini yaxshilash uchun odatda unga inert organik erituvchi ko'pincha qo'shiladi. 6. Ekstrakt o'zida suv fazasidan ekstraksiyalangan moddalar tutuvchi ajralgan organik faza. Masalan, magniyni oksikinalin bilan kompleks holida ekstraksiyasining organik fazadagi eritmasini misol sifatida keltirishimiz mumkin. Uni magniyning oksikinalyat kompleksi ham deyiladi va uni organik erituvchi bilan aralashmasini va suvdan ajratib olingandagi mana shu kompleks birikma eritmasini ekstrakt deyiladi. Bu ajratib olingan kompleksning organik erituvchidagi eritmasi ajratib olingan. Buna ekstrakt deyiladi. 7. Reekstraksiya moddani ekstraktdan suv fazasiga qaytadan ajratish jarayoni. Buni reekstraksiya deyiladi. Albatta, toza suv fazasiga bu unda toza suv bo'lishi mumkin, distillangan suv yoki bidistillangan suv ham bo'lishi mumkin. Albatta, bu tajribaning qo'yilish sharoitiga bog'liq bo'ladi. 8-inchisi reekstragent. Bu moddaning organik fazadan suv fazasiga qaytadan o'tkazish uchun ishlatiladigan suvli eritma. Bu masalan, bu xlorid kislotasi yoki sulfat kislotasining suvli eritmasi. 9-inchi reekstrakt o'zida ekstraktdan ajratib olingan modda tutuvchi suvli faza. Ko'pincha agar u yoki bu moddani aralashmadan ajratib olingandan keyin uni organik fazani o'zidan analitik signal olish imkoniyati bo'lmagan hollarda uni qaytadan toza suv fazasiga odatda o'tkaziladi. Ana shuni ervadan ekstraktdan qaytadan reekstragent yordamida suvli fazaga o'tkazish jarayoni o'tkazishni reekstrakt deyiladi. O'tkazilgan moddani reekstrakt deyiladi. 10-chi ekstraksiya izotermasi bu muvozanat sharoitida ekstraktdagi komponentlar konsentratsiyasining ular dastlabki eritmadagi konsentratsiyasiga bog'liq ravishda o'zgarishini ko'rsatuvchi egrisidir. Uni ekstraksiya izotermasi deyiladi. 1. Bu mavzu uchun mustahkamlash savollari quyida keltirilgan hamda oxirida adabiyotlar ro'yxati ham keltirilgan. O'ylaymanki, mana shu adabiyotlar ro'yxatidan foydalanib, ushbu mavzuni mustahkamlaysiz va yuqorida keltirilgan savollarga asosli javob yozma ravishda javob berasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.